Akmal Husanov chiqsin. Musulmon polvon Ishkitdan. Musulmon polvon kelmagan bo'lsa, akasi Mahmud polvon chiqsin, Yakkabog' Ishkitdan. Hozir Xolbozorov. Bahriddin Ismoilov, Eshon bobo Sho'rchi. Fayoz Yusupov. Xoliyor Qodirov, Xoliyor polvon. Assalomu alaykum. Ramazon polvon Chiyal, Nima bilan? Deganimi? Qanday? Jamol Hoji Parti. Akramxon Eshonboy. Mashina topib borardi. Akramxon Eshonboy Parti. Kaliti uzlardi. Umrat Rais Dodov. Hech bugun. Umurzoq Shovliyev. To'lqin polvon. Yakkabog' To'lqin polvon. Shoyib polvon chiqsin. Murtaz polvon. Berdirahmat polvon Pardayev. Tirosh polvon kitobdan chiqsin. Xurshid Nazarov. Sarvar Bakal Vosqin. Eshtemir polvon Chiyaldan. Qahramonxon Bakavul. Navoiy, To'lqin Bobonov, Shohab Bobonov, Akram Bobonov. Shuhrat polvonim jo'ralari. Nuriddinxon Eshonboyev chiqsin. Dilmurod polvon chiqsin. Dilmurod Hojibov. Nazar polvon chiqsin. Rahmon polvon Yakkabog' Shuhratning jo'rasi. Nurbek polvon To'da. Rustam Shoyimov kitobdan. Bo'riyev No'man kitobdan. Jo'rabek polvon kitobdan chiqsin. Nuriddin Ollayarov, Bundan to'ylarda Ismat polvon Bozorov, chaqirib Shu Shavkatning jo'rasi Otulla. Eshmurodov Otulla. Eldor chiqsin, To'qboyev Eldor. O'rmakaydan Olliyer Hoji polvon kelsin. Tayoq yenganimdan boshqa ko'rishyapti tayoq yenganimdan. Ola qalpoq shunday qilyapti, pichoqlab shapkali bilan ko'rishdi. Aka yil xizmat qilyapti, boringni. Po'lat aka chiqdimi, Shukurov? 20 soat keldingmi? Yerga nima bo'lasiz? Olliyer polvon Ayrtondan. Yilni ungacha Murodil aka. Ayrton Murodil aka. Otchi Shomirzo keldimi? Mana Qarg'ayoqda Baymirzayev butunlay to'y qilyapti. Bosh borganda bosh. Hurmatli mehmonlar, biz uchun qadrli bo'lgan mana shu yerda Ergash Hoji aka bitta chiroyli tabriklaysiz. Assalomu alaykum ahli mo'min birodarlar. Mehmonlar va mezbonlar. Bugun mana Abdunazar Hojiboning o'g'illari to'y qilyapti ekan, mana shu to'yga yig'ilib turgan barcha polvonlar muxlislar. Avvalambor mana shu bugungi to'y bilan Abdunazar Hojiboni chin yurakdan tabriklaymiz. Mana shu polvonlar nomidan ham tabriklaymiz. Mana shu to'y bo'layotgan yigitchalarning umri uzoq, rizqi bitin bo'lsin, katta yigitlar bo'lsin. Mana shu dadalariday nasib bo'lsa nevaralari kurashchi, bir yildan yurtning orini oladigan katta yigitlar, katta polvonlar bo'lsin. Mana shu polvonlarning shu bugungi berayotgan xayr ihsonni ham Alloh dargohiga berib qabul qilgan bo'lsin. Kurashlar ham bir chiroyli, yaxshi o'tsin. Abdunazar Hojiboyning xonadonida hamisha mana shunday yaxshi kunda to'y tomosha Alloh nasib qilgan bo'lsin. Rahmat polvon. Rahmat Hoji aka. Surxondaryo Doniyor aka bitta keling. Vaqtimiz ko'p. Kechqurun soat 8gacha biz ham kurash beramiz. Mana bu yerdagi polvonlarni qancha qadrlasak kam, hurmatli muxlislar. Bitta qarsak bo'lsa mana shu davradagi polvonlarga. Chong'ur aka, Ha, o'sha o'ziga tuyalarni bitta savol bo'lsa, haligi tuyada bo'ladi. Men mana hali Chong'ur aka Bakavul. Hormayman ham, tushunmaydi. Chong'ur aka Bakavul. Sizga juda millat.